Assalomu alaykum doktor. 33 haftalik homiladorman. Menda boshidan beri safro ko'pligi, ishtaha yo'qligi qiynaydi. Har doim bilirubinga topshirsam ko'p chiqadi. Endi jigarda o't damlanishi hamda jigarim og'irlashib pastga osilganday hissiyot qiynayapti. Gepatitga analiz topshirdim, yaxshi chiqdi. Lekin bilirubinga lechenga ta'sir qilmay qaytalayapti. Iltimos, maslahat bering. Homiladorlikka bog'liq tarzda bilirubinda oshishi bizda HELLP sindromi deydi. Hamda jigarda gepatoza degan kasallik bor, ya'ni jigarda yog' to'qimalari o'tirib qolishi. Bu odatda preeklampsiya holatining asorati sifatida yuzaga keladi. Mana shunday holatda bu holatni yechish akusher ginekologlarning zimmasida bo'ladi. Ya'ni homiladorlikni to'xtatish kerak bo'ladi bunday holat bo'ladigan bo'lsa. Qolgan holatlarda sizda mana homiladorlikni boshidan beri safro dimlanishi bu qiynaydigan bo'lsa, bu akusherlik holati bilan bog'liq emas. Buning uchun siz gastroenterolog shifokorga, xirurgga uchrashishingiz kerak. Ya'ni sizdagi bilirubinning ko'pligi bu jigar faoliyati bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, bilirubinni ko'p ishlab chiqarish yoki so'rilishining qiyinligi bu bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, gastroenterolog shifokori davolaydi sizni yoki mexanik to'siqlar bo'lib qandaydir o't yo'llariga tosh tiqilib qolgan bo'lishi mumkin. O't yo'llarida strukturalar bo'lishi mumkin, ya'ni to'siqlar bo'lishi mumkin, chandiqlanib to'siqlangan bo'lishi mumkin. Bu holatlarda xirurg yechadi. Siz gastroenterolog shifokorga hamda xirurg shifokoriga ko'rining, o'zingizdagi kasallikni sababini aniqlatib turib, unga qarab davolaning. Sizning kasalligingiz bu akusher ginekologlar hal qiladigan kasallik emas.